Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlarimiz. Qo'qon mashina bozoridan bu qismga chiroyli qilib Nexus 3lar, Gentra, Cobalt, Lacetti hammasidan qo'ldan kelgancha video qilib tayyorlashga harakat qilamiz mana do'stlar. Bozorni ichiga kirib keldik, xudo xolisi. Like bosib, qo'llab-quvvatlab, obuna bo'lmasdan ko'rayotgan aka-ukalarimiz obuna bo'lib ko'rishlarida iltimos qilamiz do'stlar. I Malibu, Captiva, Tracker ishqibozlari bo'lsa, ulardan ham olganmiz. Kanalga kirib ko'raverasizlar, kanalimiz nomi Mustang do'stlar. Bemalol ko'raverasizlar. Malibu 2lardan, Tracker 1, Tracker 2, Captivalardan do'stlar. Chiroyli qilib, adini qilib olganmiz, uni ham chiqarganmiz. Menga bizlar xohlasa, mashina bozoridan qo'llab-quvvatlab tursanglar, kommentariy o'z fikrlaringizni qo'ygizsanglar, xohlasa mashinalar narx-navolarini sizlar uchun harakat qilamiz. Chiroyli, chiroyli qilib chiqarishga do'stlar. Kila buni. 2022 hafta bo'ldi chiqqaniga. 24-yil 2 hafta bo'ldi chiqqaniga. Pulini nech qilyapsiz? 13.5 tushib beramiz. 13.5 kami bor. Sonsa zashtalari bor, 2000 yurgan. Ha, sonsa zashtninglar qilib qo'yildi. 2000 km yurdi. 2000 km. Qolgan hamma yo'g'i asi yo balon ham qo'yildimi? Ha, balon qo'yildi. Ichkariga poliklar tashlab qo'yilibdi. Poliklar qo'yilibdi, ha. Poliklar tashlab qo'yilibdi do'stlar. 15 yumshoq balonlar qo'yilgan. Xo'p, metan qo'yilmadi lekin, ha? Yo'q, variant bormi? Naqdga? Bank yoki naqd. Bank orqali bir 3-4 ming puli borga chiqib oradi, ha? Telefon nomeringiz? 90lik. 841 5909 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Tanlashda adashmang. 10 yillik tajribaga ega bo'lgan Sog savdo internet magazini siz uchun sifatli, tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Yuzdagi qora dog'lar, ajinlar, sepkillar, mioma, kista, immunitetning tushib ketishi, semizlik, sochlarni har taraganda to'kilishi hamda kam quvvatlilik kabi kasalliklarga duch kelishadi. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Hurmatli obunachilar, 2018-yilda ishlab chiqarilgan, xo'p, Nexia 3imizni hozir chiroyli qilib sizlarga obzor qilib ma'lumotlarni beramiz. Xo'p, archa balonlar qo'yilgan, tonirovka qilib qo'yilgan. Metanmi, propanmi bu? Xo'p, benzinda yurgan mashina. Gaz qo'yilmagan-a? Assalomu alaykum. Salonga keladigan bo'lsak. Xo'p, do'stlar, Nexia 3imiz mana salon qismlari. Sizning holatlaringiz, mashina avtomat. 178 000. Xo'p, salon holatlarimiz do'stlar. Puli nechta pul buni, aka? Kiraska tozami? Toza, bitta ko'zining cho'g'i bor. 178 000 yurganmi? Ha, 178 000. Ha, shu yerda petno bor-a? Yo'q, mana shu chaqasi bor. Petno bo'lsa, kraska bo'lmaydi. Ha, tekizib qo'yilgan, ha? Nech pul ekan bu? Variant, variant bormi? Bu pulni shumka. Zapaska, xo'p, tamkirat, balon kuni endi. Hammasi bor. Endi o'sha payt laminatsiya qilingan, ha? Ha, turibdi. Endi nechta ekan bu tovar? 18. Buni nechta pul? Buni 9200 so'raymiz, sal o'tib beramiz, aka. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 403 33 43. Er tomonda bermaganingiz bo'ldimi? Yo'q. To'g'risi Toshkentdan keldik. Aha. Dam olib. Hali baho qilishmadi? Yo'q, lekin berishdi 8.5. 8.5 hozirda qilishyapti. Variantga nechta pul bo'ladi? Siz yaxshi bilasiz. Variantga berasizmi, aka? Men bermayman, o'kam yaxshi. Ha. O, variantga. Lab, variant, ha? Nomeringizni aytdik-a? Bozoringizni bersin. Hurmatli obunachilar, Gentra ishqibozlariga, xo'p, mexanika 2020-yilda ishlab chiqarilgan Qo'qon mashina bozoridan, xo'p, kapot qonotda yengil kraskasi bor ekan, qolgan joylari toza deb aytib o'tishyapti. Xo'p, Gentra ishqibozlariga jo'natib borasizlar. O'zi chiroyli qilib sizlarga obzor qilib ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz mashinaning holati. Xo'p, balonlarga keladigan bo'lsak, yangi balonlari. Mana shu Krilo
Kaput tamam ki? Yenge. Yürgeni kança? 139 bin. Şumken maşine? Şumken. Tanirop'ki yürüsat çi? 9 ay var. 9 ay var. Poli ile taşap polgen, mekanik, piyaner, magnetofon, rul kolatlarımız. Yürgeni hem kolal uzun iki? Kolal. Diskeler koyulgen. Üstü diskeleri kopulgen de balon yenge. O motorun biti kürsatamız. ABS, kondisyoner ama yoşuladı. Törtüncü paketlerine metanı. Törtüncü paketlerine metan joylaştırılgen. Moyda anlıkası da bu. Oldular da. Kuzey Tanrı'nın bir ruhsatları var. Şunki kılıngan maşını. Metan dostlar. Hop, zapaskeleri geçe borakken. Pülü ne iş bulak ya bunu? 10.5. 10.5 kama bor, geliştiremiz. Variant çi? Ben de veren. Nakdı mı? Birme yalnız bulu yaptı mı? Yok, indi yok. Birinci bozor mu? Gen, bir oramız giydirenli. Yo, nomiga 300 olsin mi? Loji bor bo'lsa beriladi. Kelishamiz, ha? Telefon nomeringiz chi? 90lik. 232 932 93 03 raqamlariga do'stlar aloqaga chiqib olishlar mumkin. Bozoringizni bersan, aka. Sog' bo'ling. Aka, bu qora sizlardan emasmi? Bunisi chi? Bulari chi? Bunisi kimdan ekan? Qaysi? Bunisi. Bu qora sizdan mı? Necha yil buni aka? 23. Pakalina propan bu yo metan? Propan pakalina. Pakalina propan. Mana mashinani holat. Amerikanki Uptra. Shumka aka mashina? Shumka Polik. Propanları bor. Tanrı'nın ruhsatları bordur. 8 ay ruhsatı bordur. Bayağı bir çeşit dostlarım. Kansaner, ABS. Hacı kozlar bor. Aki generalliyen bir oramız mı bugün? Bir oramız diyecekti. 23. 48 TL buladın da propana. Ha, propana gel. Pulu ne için bu lakin? Ön turu 8 kami bor. Variant çi? Variant yok. Nakt mı? Bermeganiz şu bozor eğer sır bulmuş. Bermegan eğer ön turu 200 lira. Ön turu 200 lira yeter. Nomeriz? 90 turlik. 042. 77 15 rakamları gel alıp geçip olmalı işler mümkün. Dostlar, doğum etamız bana. Cintralardan. Cintralardan ketti bana. Akesilerden bu? Sotu yukopeli mi? Ne çile? 23. Hop, cintramız bana. 23. yıl işler çıkarılırken mekanike. Hop. Cintramız dostlar. Kansaner bor ekan. ABS yok şekilde ya bunu. ABS yok ekan. Kansaner bor ekan. 23-7000 kilometre uygan. Toz ha? Yani. Benzinde. Pulu ne çıplı olacak ya? 12.5 strike et adam. Variant bank. Bank böyle olsa gibi. Bank orkali kilişem. Numerisi? 90. 90'lik? 343 89 62 rakamlarına alakaya çıkışlar mümkün cintresi bozlar. Bozoruz versin. Çıkaramız mı olacak ki? Ne çiyle bunu? 23. Hop, avtomat, kobalt, abes, kansiner, bo. Kiraz kasçı? Tozda. Kançı yürgen? 24 bin kilometre yürgen dostlar. Turun çıpak aleyhine gazlarıyla borakken. Oh, motor holatiga keladigan bo'lsak mana.
Mana salon holatlarimiz, chexol poliylar qilib bo'lgan. Zapaskalari propan bor. Pulu necha pul buni? 13 ming kami bor. 13 kami bor. Kelishtiramiz. Variantchi? Naqdmi bermaganingiz bo'ldimi shu bozor agar sir bo'lmasa? 12.5 bo'lyapti. Telefon nomeringizchi? 94lik. 984 raqamlariga aloqaga chiqib ko'rasizlar do'stlar. Davom etamiz biz. Ojaga sizdan bu chiqarib qo'yam sotuvga. Necha yil? 15. Mexanika? Mexanika. A, kraskalarichi? Kraska kapotda petnosi bor. Kapotda petno. Qancha yurgan? 183.000. 183.000 km yurgan. Motor ochilmagan, zapaski. Motor ochilmagan, balonlar holat. Tanaq turibdi-ku mashina. Ko'rasiz, salon rullarini ham yiqichoqlarni qo'ysa. Qani? Salonlarimiz do'stlar, mexanika. Polik, ABS kondisioner bor bunda? ABS yo'q, kondisioner, abagrava sidina bor. Ha, sidinalar sidi, ABS yo'q, kondisioner. Euro. Euro din, Pioneer magnetofon. Gaz bor. Balonlarimiz holatda. Ho, motor holati mana do'stlar, kondisioner bor. Motor ochilmagan. Motor hali ochilmagan. To'rinchi pakalini? Ha. A, metan, ha? Ha, metan. Puli necha pul buni? Puli 9000 dan tushib beramiz. 9000 kami bor. Kami bor. Variantchi. Kelishaveramizmi? Bir 4000 puli bor chiqsinmi? Bo'laveradi. Qancha 6 oy muddat kelishaveramiz? Bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 90'lik 589 44 99 rakamlarga Qo'qon shaharga faqat beriladi. 4000 puli borga 6 oygacha do'stlar beramiz deb aytib o'tishdi. Yurgani qancha edi buni ojaka? 183.000. Zapaskalari tushmagan hali yerga. Hali yerga tushmagan. Yo'q, javobini. Mana chizig'i bilan turibdi. Mana damkirat, balon kluch. Bozoringizni bersin. Xo'p. Xo'p, davom etamiz. Aka, Lacetti'ni qo'yamizmi? Sizdan bu aka? Chiqaramizmi? Chiqarishdimi? Xo'p, sekin astalik bilan ketyapmiz. Chiqaramizmi aka Nexus 3-ni? Qo'yib qo'ydik aka. Qo'yildimi? Cobalt shkozlarga mana. Ojaki sizlardan bu chiqaramizmi sotuvga? Necha yil? Avtomatmi? 2010-yil avtomat. Xo'p, Lacetti shkozlariga. Mana do'stlar, rangi oq, buklari bor, avtomat korobkasiga. Korobkasidan minaman degan obunachilarimizga. Hoppa, Bru 8 motor kondisioner ko'rindi. Xo'p, ABS ko'rindi. Bru 8 motor. Balonlar o'rta holatda. Kraska bor bunda. Shumkan mashina. Eshik holatlari polik, sedina holatlarimiz bor. Mashina avtomat do'stlar. Salon holatlarimiz. Tarpetkaga mana gilamchalar tashab qo'yishgan rul holatlari. Kraskas qanday buni? Kraska petno bor ikkita. İkkita joyda petno. Shumka mashina? Yurgani qancha? Yurgani 375.000. 375.000 halol yurgani. Motori yaxshi, rasmoti yo'qmi? Xadavoy motor. Motor xadavoy korobka. Minishadi xolos, ha? 100 tali metan. Zapaskalar ham bordir, ha? Puli necha pul ochdi, aka? 78 kami bor deb aytib o'tishyapti. Variant yo'llari bormi? Ha, gaplashamiz. Bir 3000 puli bor chiqsinmi? Chiqsa, gaplashamiz. O'zimizga o'xshagan dehqonlar bo'lsa, 3000 puli bor, aloqaga chiqisha olsin deyshyapti. Nomeringiz? 97. 97lik. 812. 812. 53 58.
53-58 qanchaga bermayapsiz? Naqdga shu bozorni o'tgan bo'ladi. 70-ga bermayapsiz. Bozoringizni bersin. Aka bu kimdan ekan? Egasi yo'qmi? Sizlardanmi? Xo'p, davom etamiz do'stlar. Cobalt, Gentra, Nexa 3 hammasidan qo'ldan kelgancha olamiz, xudo xolisa. Nexa 3. Bu sizlardanmi aka Gentra? Chiqarib qo'yaylikmi sotuvga? Yili necha aka? Yili 23. 23. Bu mexanikami? ABS konditsioner bormi? Kraska tozadir-a. Yurgani qancha? Yurgani 41 000. 41 000 yurgan. Metani mana do'stlar. Ko'rib turibsizlar. Zapaskalar yangi deb turgandir-a? Tushmagan. Tushmagan-a hali. Generalni bera olamizmi aka? Generalniga yo'q. Nomi yo'tish bo'ladi. Puli nech pul? 12 yarim kami bor-a? Poliklarimiz mexanika do'stlar 40 ming yurgan. Pultlari bor ekan. Alo, zavodskoy diska balon. Hoppa. Konditsioner ABS bor ekan. Metan yangi mashina do'stlar endi. Bilasizlar. 12 yarim kami bor deb aytib o'tishyapti. Faqat naqdmi aka? Xo'p, telefon nomeringiz? 91. 91lik? 200. 200. 29-91 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Faqat naqdga bermaganingiz bo'ldimi shu bozor? 11900. 11900 dollarga berilmadi mashina. Bozoringizni bersan aka? Xo'p. Shuni 44.5 bering. Aka sotuvga chiqaramiz. Nechta nimangiz bor? 300 ming. 300 ming obunachi. 300 mingta. Kechqurun bezda qilmaymi? Qilishadi endi. Telefon qilishadi. Oladigan odamni aytib qo'yamiz. Pulini bilib qo'yaylik. Necha yili, necha pul narxi? 14.5 ming. 7.5 ming kami bor. 2014 yil. Qancha yurgan? 316. 316 ming yurgan. Kraskalarichi? Petnolari bor ekan. 316 ming yurgan ekan do'stlar. Mana 7.5 ming narxi aytishyapti. Mashinaga balonlar yumshoq. Chiqarib qo'yaylikmi aka sotuvga? Shart emas. Sizlardan bu? Chiqarib qo'yaylikmi aka? Mustang Uz YouTube'dan. Mustang. Aha. Yili necha? 20ga 21. 4-chi pakalini metallari bor. Kraskasichi? Kraska 1 qarich petnosi bor. Kirillo 3da 1 qarich petno bor deb aytib o'tishyapti. Qancha yurgan bu? Mana aytdim. Aytsamde, mashina petnosi bor, mashina. Shu yerda? Yurgani qancha? 92 ming. 92 ming yurgan. Pul necha pul deyapsiz aka? Puli 11200. Kami bor. Salonga keladigan bo'lsak, mana do'stlar, salon holatlarimiz. Poliklar tashab bo'lgan. 4-chi pakalini. Gazlari bor. Poliklar tashab bo'lgan. Mashinaning orqadan ko'rinishlari 20-21 deb aytib o'tishyapti. Mashina yaxshi, chiroyli qilib minilgan. Qarab minilgan ekan do'stlar. Variant bormi aka? Variant yo'q. Bankchi. Bank orqali kelishamiz. Telefon nomeringiz? 94lik. 445. 4951 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Bermaganingiz bo'ldimi shu bozor? 10.5. Qancha? 10.5 ga bermadingiz. Bozoringizni bersan aka, sog' bo'ling. Hoja aka sizdan bu? Kimdan ekan bu? Hoji. 250 ming. Xo'p, do'stlar, davom etamiz. Nexa 3lar chiqmayapti, Lacetti'lar. Kam chiqibdi. Shunday katta bozorda. Sizlardanmi? Sotuvga chiqaramizmi aka? Necha yili buni? 2018. 18-yil mexanika? Mexanik.
Kiraskalar chi? Oldi qonotdami? Bo'ldi, bo'ldi aka. Aha, Mustang us. Motorlari yaxshi aka. Yurgani qancha dedik? 157,000 km yurgan, 4-chi pakerini gazlari bor. Xo'p, Nexia uchimiz do'stlar. Akkumulyator holatimiz oldilari. ABS bor ekan, konditsioner bor. Suzuki holatlari. Oldi krilovda kraskasi bor ekan. Balonlar keladigan bo'lsa, holati. Yangimi? Mers rul. Magnitofon zavodskoy, chexol taqilgan, bar, polik. Metana 4-chi pakelini. Metan 4-chi pakelini 80 talik. Tushatda bularga. Zapaskalar bor ekan. Mashinaning holati mana Nexia tushish ovozlari bo'lsa, qo'yib chiqamizlar. Puli necha pul? 8000 shu beramiz. 8 kami bor. Kelishtiramiz. Variantchi? Variant yo'q. Naqdan? Bermaganingiz bo'ldimi naqdga? 7400 qilishdi. 7400 ga bermayapsiz a? Azbek nima oldi? 74 qo'y. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 99 lik. Aha. 997 7044. Raqamlariga aloqaga chiqish orqali. Generalni berib yuboramiz a? Necha yil buni aka? 24 aka. 24 mana yangi. Kobaltimiz do'stlar. Balon yumshoq qo'yib qo'yib shekilli-ku. Balon qo'ygan. Yana nimalar qilib bo'lgan? Video registrator. Video registrator. Start stopi bor. Start stop. 702 jigar pulti bor. Aha, menda jigarlar bor. Tanirovkalar qilinganmi? Orqalari o'zi zavodskoy. Zavodskoy a? Ha. Qancha yurgandingiz? 4600 mi, 4700? 4600 yurgan mashina. Puli necha pul? Puli 13,5 deyapmiz, kami bor. 13,5 kamini qilib beramiz. Variant bormi aka? Barter, bank. Yo'q, naqd. Shtirga? Ha. Bermaganingiz qancha sir bo'lmasa? Endi telefonda gaplashaveramiz aka. Kelishamiz a? Kelishamiz. O'zimizni nomimizda. Telefon nomeringiz-chi? Telefon nomeri 97lik. 97lik 208 208 9151. 9151 raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Do'stlar, mana tayyor ekan. Shu metan qo'yib olsa yo propan qo'yib olsa bo'ladi. Propanga ruxsatnomasi bor. Qo'yamayib turdim, endi sotadigan bo'lib qoldik. Ha, uji ruxsatlari ham bor ekan do'stlar. Aloqaga chiqasizlar, bozoringiz bersin. Qachon kattaroq? Gen berib yuboramiz, a? Yo'q, yo'q, aka. O'tkazib yuboradimi? Ha, bo'lmaydi, bo'lmaydi. Ha, auksionmi nomer? Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yuboramiz. 003. Xo'p, davom etamiz, hurmatli obunachilar. Lasetti'lardan olaman desam chiqmayapti-da Lasetti'lar. Kam chiqibdi-da. Bozorgacha. Kobalt sizdan mo'j aka? Lasetti. Tepaga ko'chib ketibordimi ekan Lasetti'lar? Shu yerda bo'lsangiz nima qilasiz? Qancha yurganmi? 130 yurgan. Aka, Nexia 3 kimdan? Chiqarib qo'yaylikmi sotuvga? Necha yili? 19. 2019-yil Nexia 3imiz. Mexanik ya bu? Ha, jamoa asli gap. Kraskasichi? Kraska. Orqa eshigi yuzaks aka. Orqa eshigi yuzaks ochilgan. Yurgani qancha? 127. 127000 km yurgan. Salon akalar. Poliklarimiz. Metani bor ekan-a? Puli necha pul aka? 8300 kamini qilib beramiz. Variant yurlari ham bormi? Naqdmi faqat? Bank orqali qancha puli bor chiqishadi bank? 2000. 2000 puli borga eplab olsa bo'ladi-da qolganini. 1 yildan 5 yilgacha. Telefon nomeringiz? 95. 95lik 3 2 3 2 90 00. 90 00 raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Xo'p. Bu ham sizlardanmi? Necha yil buni? 19. 19-yil qancha yurgan?
130 000 yurgan avtomat mı? Avtomat. Metani bor mu? Bor. Metanlari bor. Puli nechi pul? 9.5. 9.5 kelishtiramiz. Buni ham bank orqali kelisha olamizmi? A shu nomerlaringizga aloqaga chiqisha olsin. Xo'p, nargisi ham bormi? Yo'q. Unisi qo'shnilardan-a? Bo'laveradi do'stlar, mana akalarimizdan avtomatni mexanikasi tanlab olasizlar. Bozoringiz bersin. Xo'p, do'stlar mana. Gentra shkozlariga 2019-yil full. Tanirovkaga ruxsati bor. Yumshoq archa balon, propan metan. Metan. 110 000 probegda. 110 000 yurgan. Yangi balon. 4 yangi balon. Qimmat chexol poliklar. Aha. Optrastop. Optrastop. Video registrator. Tanirovkaga ruxsati bor. Brantasini gaplashamiz. Salom mana akalar. Sidina holatlarimiz, chexollari ham zo'r yarashibdi. Polik, avtomat, rul. Shunka? Shunka bo'lgan. Qimmat chexol poliklar. Metallari bor, o'zining nomida. Metallari mana. O'z nomingizda. Naqdga beramizmi yo faqat variantga ham beramizmi? Bankga ham beraveraman, nomerimni ichib qolishim kerak. Ha. Bank orqali nomiga o'tkizib, ha? Nomerni ichib olasiz. Bilmi? Nomerni. Nechta pul dedingiz narxini? 11.5 kami bor. Qanchaga bermayapti sir bo'lmasa naqd ishtirgan? Hozir 10950 ga berman. 10950 ga bermadingiz. Yo, tirikchilik deb vallohi. Telefon nomeringiz? 90 507 75 75 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringizni bersin.